بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، عمر بن شيبة ديگان كشي رواية قلادلر من حجي بورغان إدم صفا مروة ورستة بركشن كورب قالدم وكشي وطيقة مني واغان أطرف لاردة خزمتشلار بار odamlarni orasini yorib yo'l beringlar yo'l beringlar deb odamlarga ozor berib otga mingan kishini haj qildirishayotgan edi unga yo'l ochib. U odam kibrlanib, havolanib turgani ko'rinib bilinib turar edi. Mana shu holat meni miyamda mixlanib qoldi. Miyamga o'rnashib qoldi. Oradan nechidir yillar o'tdi. Men o'zi Bag'doddan borgan edim hajga. Bag'dodga qaytib borar ekanman. O'sha yerda ancha muddat bir o'tkazganimdan keyin yo'lni chetida bir odamga ko'zim tushib qoldi. Bunday qarasam, razm solib qarasam, sochlari o'sib ketgan, kir badanlari bir bechora, bir gadoy odam. Yuzi qanaqadir ko'zimga issiq ko'rindi. Keyin borib bunday tikilib qarasam, aytdiki, "Ha, senga nima bo'ldi? Nega bunga bunchalik qarayapsan?" dedi. Men aytdimki, "Ko'zimga juda issiq ko'rinyapsiz. Qayerdadir ko'rganman sizni. Adashmasam, hajni ko'rgan edim-ov," dedi. Shunda u odam to'g'ri men hajga borgan edim dedi. U kishi aytdiki, "U otga minib yurgan kishi siz emasmidingiz? Atrofingizda xizmatchilaringiz bor edi, sizga yo'l ochib berishayotgan edi. Shu odam bo'lsangiz kerak, xoinahoy," dedi. U odam aytdiki, "To'ppa to'g'ri. To'g'ri topdingiz. Men o'sha odam edim. Ha, bunaqangi ahvolga nimaga tushib qoldingiz? Nima gap, nima bo'ldi sizga?" deganda u odam aytdiki, "Hamma odamlar Alloh taologa hokisor bo'lib, o'zini pas olib, ibodat qilib yuradigan yerda men kibrlangandim. Men odamlardan o'zimni baland olgan edim. Natijada Alloh taolo meni xor qilib qo'ydi. Hamma Alloh taologa hokisor bo'lib yuradigan yerda o'zimni baland olganligim uchun shu dunyoning o'zida Alloh taolo meni xor qildi. Aslini olganda unday buyuk, ulug' joylarda men ham boshqalardek Alloh taologa bo'yin egib ibodat qilishim kerak edi. Lekin men Allohning bandalari orasida kibrlik qilganligim uchun Alloh taolo meni shu ahvolga tushirib qo'ydi," dedilar. Bu odamning shu dunyodagi ahvoli, oxiratdagisi bo'lsa bundan ham ayanchli bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek, bu dunyoda insonlar usullardan kibrlik qilib, ularga zulm qilib, zo'ravonlik qiladigan odamlarni Alloh taolo qiyomat kuni zarra holatda, zarra zarra qilib, kichkina mayda mayda qilib turib yaratadiki, ular qiyomat kuni odamlar oyoq ostida xor bo'ladilar," dedilar.